Ассаламу алейкум. Бандлик ва мехнат муносабатлары вазирлиги фаолиятига оид навбаттаги брифингимизни бошлаймиз. Бугунги маълумотимиз вазирлик хузуридаги жамоат ишлари жамғармаси томонидан амалга оширилган ишлар ҳақида. Joriy yilning o'tgan 9 oyi davomida 21 mingdan ortiq ish beruvchi korxona, tashkilot va muassasalarda haq to'lanadigan jamoat ishlari tashkil etildi. Natijada mehnat organlari tomonidan ishsiz, ayollar, yoshlar va temir daftarga kiritilgan mehnat migratsiyasidan qaytgan 177836 nafar fuqarolar haq to'lanadigan jamoat ishlariga jalb qilindi. Ularning ish haqlari uchun jamg'arma hisobidan 169.7 milliard so'm mablag' moliyalashtirib berildi. Jumladan 143382 nafar fuqarolar tuman shahar aholi punktlari, mahallalar va boshqa hududlardagi obodonlashtirish ishlariga 3186 nafar fuqarolar uy-joy, kommunal va boshqa infratuzilma obyektlarida tozalash hamda ko'chalar, yo'llar va piyodalar yurish yo'laklarini tozalash ishlariga 8282 nafar fuqarolar mavsumiy qishloq xo'jalik ishlari hamda irrigatsiya va meliorasiya tarmoqlarini tozalash ishlariga 1121 nafar fuqarolar, nogironlar, keksalar, bemorlar va ulug' vatan urushi qatnashchilarini parvarishlash ishlariga 4981 nafar fuqarolar sanoat tarmoqlari va xizmat ko'rsatish sohasidagi ishlarga 6196 nafar fuqarolar obyektlarni qurish va rekonstruksiya qilish hamda obod mahalla va obod qishloq dasturlari doirasidagi ishlarga 1500 nafar fuqarolar chorvachilikni rivojlantirish uchun chorva naslchilik markazlarida texnik assimilyator vazifalariga 9150 nafar fuqarolar mahallabay ishlash tizimi asosida ayollar daftari, yoshlar daftari va temir daftarga kiritilgan fuqarolar bilan ishlash uchun mehnat inspektorlari yordamchilari vazifasiga jalb etildi. Bundan tashqari, jamoat ishlari jamg'armasi mablag'lari hisobidan fuqarolarning va ish beruvchilarning tadbirkorlik tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash bo'yicha loyihalarni moliyalashtirishga ham alohida e'tibor berilmoqda. Xususan joriy yilning 9 oyi mobaynida 23 ta tadbirkorlik subyektiga umumiy qiymati 4.5 milliard so'mlik 861 dona asosiy vositalar, mini uskunalar, tikuv mashinasi jamlanmasi, motokultivator, avtomobil yuvish shoxobchasi jihozlari ijaraga berildi. Natijada yoshlar daftari, ayollar daftari, temir daftarga kiritilgan ishsiz, band bo'lmagan aholi uchun respublika bo'ylab qariyb 1400 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Jumladan Jizzax viloyati Forish tumanida faoliyat olib borayotgan Textile Fashion MCJ'ga 200 dona tikuv mashinasi ijaraga berildi. 240 nafar ishsiz aholi doimiy ish o'rni bilan qamrab olindi. Namangan viloyati 3 tumanidagi Nam Fast Textile MCJ'ga esa 100 dona tikuv mashinasi ijaraga berildi. 130 nafar fuqarolar doimiy ish o'rni bilan band qilindi. Namangan viloyati Pop tumanidagi Chodak Textile mas'uliyati cheklangan jamiyatga ham 36 ta tikuv mashinasi ijara asosida berilib, 50 nafardan ortiq aholi bandligi ta'minlandi. Xorazm viloyati Urganch tumanida faoliyat yuritayotgan Uchqun Xudoybergan xususiy korxonasiga jamg'arma mablag'lari hisobidan xarid qilingan 50 dona tikuv mashinasi berilishi natijasida ushbu korxona faoliyati kengaytirilib, 65 nafar ishsiz, band bo'lmagan ehtiyojmand yoshlar va ayollarning bandligi ta'minlandi. Xiva shahridagi Jayxun Xiva savdo mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan ijara shartnomasi asosida berilgan 50 dona tikuv mashinalari hududdagi 65 nafar fuqaroni doimiy ish o'rni bilan ta'minlanishiga sabab bo'ldi. Jamg'arma mablag'larini maqsadli sarflanishini nazorat qilishni samarali tashkil etish uchun vazirlikda 3 nafar, hududiy bandlik boshqarmalarida 2 nafar xodimdan iborat moliyaviy nazorat bo'limi hamda jamg'arma ijro etuvchi direksiyasida 2 nafar xodimdan iborat ichki audit bo'limi tashkil qilindi. Shuningdek, jamoat ishlariga jalb etilgan fuqarolarni haqqoniy ishlayotganligi, ish beruvchilarga jamg'arma hisobidan moliyalashtirilgan mablag'larni o'z vaqtida to'lab berilayotganligi nazorat qilinmoqda. Bundan tashqari, mehnat organlarida jismoniy va yuridik shaxslarga ko'rsatilgan xizmatlar hisobini yuritish, shu jumladan ish beruvchilar tomonidan haq to'lanadigan jamoat ishlarini tashkil etishda buyurtmalarni elektron shakllantirish
ishsiz shaxslar tomonidan jamoat ishlariga yollanish imkoniyatini beruvchi elektron tizim, bandlik xizmati axborot tizimi joriy qilindi. Axborot tizimi statistika qo'mitasi, davlat soliq qo'mitasi, davlat personallashtirish markazi va boshqa tegishli vazirlik va idoralarning ma'lumotlar bazalari bilan integratsiya qilindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.